kimyoviy muvozanat 44 to'rtinchi test x gaz modda 3 molekula Y gaz modda bilan ta'sirlashib 2 molekula Z gaz moddani hosil qiladi shu tenglama bo'yicha dastlabki moddalarning konsentratsiyalari 5 mol taqsim litrdan bo'lib Y moddaning 60% sarflangan bo'lsa muvozanat konstantasini va uning birligini aniqlang Xo'p. x modda 3 molekula Y modda bilan ta'sirlashadi va ikki molekula z moddani hosil qiladi dastlabki moddalar demak n a d m yozib olamiz n bu nazariy bir uch ikki hop endi dastlabki moddalar besh moldan olingan besh mol taqsim litrdan olingan konsentratsiyasi endi bu yuz foiz bo'ladigan bo'lsa oltmish foizi sarflangan oltmish foizi 3 mol taqsim litr bo'ladi ya'ni sarflangani 3 bo'ladi endi proporsiya orqali x dan qancha sarflanganini topish mumkin bu nazariydagi koeffitsiyentlardan foydalanib 3 ni 1 ga ko'paytirib 3 ga bo'layotgan bo'lsam 1 mol x sarflangan va hosil bo'lgan 2 mol z modda dastlab z modda yo'q edi demak muvozanatda 2 qoldi dastlab 5 bor edi uchi sarflanib ketdi va muvozanatda 2 qoldi dastlab 5 bor edi bir sarflanib ketdi muvozanatda 4 qoldi nima uchun bunda 0 ga 2 ni qo'shdim chunki bu hosil bo'layotgan modda reaksiyaga kirishayotgan moddalardan esa ayriladi aslabki konsentratsiyasidan Xo'p, endi muvozanatdagi konsentratsiyalar bor bizga kmni topishim kerak demak muvozanat konstantasi ushbu reaksiya tenglamasi uchun quyidagicha topiladi hosil bo'layotgan moddalarning konsentratsiyalari bu Z moddani konsentratsiyasini kvadrati chunki yonida koeffitsiyent 2 bor mana bu endi buni bo'lishim kerak dastlabki reaksiyaga kirishayotgan moddalarni muvozanatdagi konsentratsiyalariga x moddani muvozanatdagi konsentratsiyasi va uni birinchi darajasi e yonida koeffitsiyenti 1 bo'lganligi uchun va buni ko'paytirishim kerak y moddani konsentratsiyasini uchinchi darajasiga demak bunda nimaga teng bo'ladi 2 ning kvadrati bo'lishim kerak 4 ko'paytirilgan 2 ning kubiga bunda nimaga teng bo'ladi ikkini kvadrati bilan ikkini kubi qisqarsa pastda sakkiz qoladi ya'ni ikki ko'paytirilgan to'rt qoladi tepada bir qoladi ya'ni km teng bir taqsim sakkiz bo'ladi bir taqsim sakkiz endi birligini topadigan bo'lsak pastda demak molni mol taqsim litr konsentratsiyani to'rtinchi darajasi bo'ladi chunki uchinchi daraja va birinchi daraja qo'shilib to'rtinchi daraja bo'ladi ya'ni kmni birligi mol taqsim litrni kvadratini bo'lishim kerak mol taqsim litrni to'rtinchi darajasiga umumiy qilib yozdim bu yerda birinchi daraja bu yerda uchinchi daraja umumiy to'rtinchi daraja bo'ldi chunki ikkalasi ham konsentratsiya mol taqsim litr demak nima qoladi mol taqsim litrni ikkinchi darajasi qoladi ya'ni a, a, bir taqsim mol taqsim litrni ikkinchi darajasi ya'ni bu degani litr kvadrat taqsim mol kvadrat degani agar litrni tepaga chiqaradigan bo'lsak litr kvadrat taqsim mol kvadrat demak bir taqsim sakkiz litr kvadrat taqsim mol kvadrat bu d javob ekan bir taqsim sakkiz litr kvadrat litr kvadrat bo'lib qolgan bu xato variant mana b variant o'sha uchun d variantni olamiz